Kurs adı veraman Musur karıcı. Kinolar Musur. Birinci onda ayollarga kul kurtarış mümkünmez bunlarsa. Hamma biladi. Salam dostlar, kanalımıza hoş gelipsiz. Körüp durganızda bugün düşenbe yine yangi video çıktı. Bugünkü video dostlar sizlerge reaksiya videosuna kaytarama. İnsanlar olsa oldulara köp reaksiya videolar kılardım. Kani bugün dahşat reaksiya video buladı dostlar. Dahşat zor videolarda sizlerge yığıp koygaman. Sizlerge yok adı gaman bittemen. Kani bu insan başladık. Başlaştı oldun dostlar sizlerge esatı bittemen. Agar green kartta oyunu oynamakçı bolsangiz, men green kartta oynatayım ben. Bugün ucu green kartta oyunu başlandı. Agar dostlar green kartta oynamakçı bolsangiz, bana pasta kurup dururken telegram numarına ben malol her bitta informasiya lazım. Mana shu yerda ko'rib turgan har bitta informasiya lazım. Jo'natishingiz mumkin bu informasiyalarni va Telegram nomerda opisaniyada ham qoldiraman. Hammani tushunaman do'stlar, hozir karantin. O'tgan videoda aytib o'tgandim, narxlarini mayli do'stlar, sizlar uchun, faqat sizlar uchun 50% chegirma bo'ladi. 500 rubl, atiga 500 rubl jo'natasiz. Mana shu kartalarga ko'rib turganlaringizdek jo'natib va do'stlar 500 rubl mana shu kartaga jo'natganingizda isbotini mana shu Telegramga tashlab, har bitta informatsiyangiz bilan birgalikda isbotini ham tashlaysiz. Agar Click yoki PayMe Uzcardga tashlamoqchi bo'lsangiz, ko'rib turganlaringizdek do'stlar Uzcard ham bor, Sberbank ham bor. Har bittasini isbotini mana shu Telegramga tashlab, informatsiyalaringizni aytib o'tganimdek, mana shu Telegramga tashlaysiz. Shunday qilib do'stlar, agar xohlasalaringiz, o'ynasalaringiz mumkin. Atiga 500 rublga green kartani o'ynataman. Amerikaga kelishingiz mumkin agar green kartadan yutuq chiqsa. O'zbek so'miga reshib bo'ladi deysiz mumkin. Ko'rib turgan o'zbek kartangizga atiga 50 ming so'm tashlaysiz va 50 ming so'm tashlagansiz screenshotini ham aytib o'tganimdek, mana shu Telegramga tashlaysiz. Sizlarga green kartani o'ynataman. Qani bo'lsa videoga boshladik. Ha olsam birinci videodan başladık dostlar. Mana şu endi trend ekan. Orqasida ayasi o'tib ketdi. Qaranglar, nima qilgan edi? Yosh balasi shunaqa ish qilib o'tiribdi, orqasida ayasi nima o'tib ketyapti. Bir ona bolangizga qarang, shu ham qiliqmi? Nima qilyapti bu? Yana bitta. Endi menimcha tushunarli. Mana shunda dostlar, buni ayasi urishgan, orqasidan o'tib ketib urishgan, nima uchun unday qilishsan degan bo'lsa, keyin boshqa xonaga kirib, boshqatdan video qilgan bor. Tishi qurtlabdi ozgina, yosh bola ko'p shikoyat desa kerak menimcha. I What the hell dostlar, nima? Garu nima majbur 4-5 sinf bolasi shunaqa? Endi buni shunaqa, menimcha bunisini jo'rasi dostlar, mana o'zi jo'rasi, bolagini jo'rasini videosi bu. Bularni ota-onasi qayerda do'stlar? Ota-onasi nima qilyapti bu bilan video bor? Akasi yo menga hozirgina. What? Shu ham qiliq bo'ldi. Qaranglar, yana bir no bro. Buni shuni ko'rsalar desam, mana shunday dahshat ekan qaranglar. O'zingcha mas sigara cheksan, mandan jirkanarding. Hozir naskashkaga ketyapsan. O'zing ham mas chekasan-ku? Jirtir, video olaman, jirtir. Oh my gosh, shu yoqali do'stlar. Do'stlar, mana shu videolar to'g'risi menga yoqmayapti. Nima qilsam ekan, ha? Bilib qo'ydi. Kuchini ko'rdilaringmi? There is no way. Bilmam bu videoni ham tugataymi yo'qmi kuchi. Oh my gosh. Bechara mash videoni olayotganimga pushaymon qildiryapti bu bolalar borki. Bularni ota-onasi qayerda? Menga dadasiga aytib berishim keraksan do'stlar, dadasi ham video chiqaribdi. Dadasini ham videosini topdim shularni. Hozirgilarda hammasini dadasini videosini qaranglar. Qayerdan keldi desam, dadasi o'tibdi.
Mana. Dadasiga men aytaman desam borki bir. Dadasi ham shu qallar uni mencha dadasi o'tgan desam borki, mana shu hozirgi ikkita odamni men o'g'lini qarang, mashinada o'tirib olganini qaranglar. Nima qilyapti o'g'lingizga qarang, o' tog'a, pochcha o'g'lingizga qarang, chakib o'tiribdi. Oh my god. Yeni bunisini qaynar dostlar, mayli mayli hammasini esdan chiqaramiz, mana yangisi mana ketdi mana. What was that? Nima qildi? Men salta aylanadim, zomor. Oh my god. Ha? Do'stlar, yana keldi bor. Nima deysan? Men senga nech marta aytganman bunaqa video qilma deb. Xo'p, bilaman, bunaqa videolar qilma deganding, lekin vashi haddan oshib ketadi, ko'payib ketadi bunaqa videolar. Bir marta shu videoni oxiriga qilasan, boshqa reaksiya qilmayman, iltimos. Do'stlar, bir narsa deysan, mana shu oxiriga qilsin, boshqa bunaqa video qilmayman. To'g'risini aytaman. To'g'risini aytaman, qilma. O'tgan safar ham aytganding, oxirgisi deganding. Ko'rdingmi qanday kachok bular? Bilaman, kachok. Agar O'zbekistonga borsak bilasan nima qilishini? Ko'rib turibman kachokligini. Bizlarda unaqa kuch yo'q, ko'rib turibman. Ekomiz. Bizlar ikkalamizdan unga bas kela olmaymiz. To'g'ri, ekomizdan bas kela olmaymiz bularga, lekin bizlar Amerikadamiz. Baribir bizlarda ishlamaydi, kela olmaydi bega. To'g'ri, lekin Amerikadamiz kela olmaydi, lekin agar green card o'ynaga, senga green card o'ynab kelsa nima qilasan? Bitta aytib o'rshini. Agar green card o'ynamoqchi bo'lsa, men o'ynatishim mumkin bo'lsa, aytib o'tgan raqamlarimga hammasini qilasizlar o'zlaring. Green card o'ynab kelsa, endi biz O'zbekistonga ketamiz. Agar O'zbekistonga borsa, biz Amerikaga kelib qo'yamiz. Va bizlar ishlamaydi. Qo'rqma. Bor, bo'ldi, chiqibdi. Bo'ldi, baqirma, chiqaman. Prosaga ishlab olsa bor-ku, lekin o'zing bilasan. Bor, chiqibdi, videoni oxirigacha tugatib olay, keyin gaplashamiz. Va bu kela olmaydi dedim-ku. Chiqibman dedim-ku. Va bu videoni hech kim ko'rmaydi. Do'stlar qilsa hech kim ko'rmaydi. Bor, yuqori. Do'stlar, mashinaga kelyapti. Video olaman. Bir nasrini ham buzib bor-ku, xalaqit beraveradi-da, shu video olib ham kelmaydi keyin bor-ku. Men bir yaxshi videolar, do'stlar, uni buni qo'yinglar. Endi mana bunisini ko'rsalar bor, unaqa. Bunga faqat qizlar o'ynaydi-ku bu o'yinga. Bratan, nima qilyapsiz? Bir marta ham o'ynamagan. Bo'ldi, mana shundan keyin shu boshqa video qilmaydi, bilmasdan chiqarib o'rgandir desam, bunisini qaranglar. Bilmasdan chiqarib o'rgan desak ham mayli do'stlar. Uni buni qo'yaylik do'stlar. Mana bu rasmga nima bor endi? Boshqa chet eldagi bolalar, yosh bolalar narsalar o'ylab topadi, nimalardir nima kashfiyot qiladi deydimi, shunda o'ylab topadi, ota-onasiga narsalar sovg'a qiladi, mashinalar sovg'a, boshqa narsalar qiladi bu bolalar shunaqa. 2014 yillarni sindirish bandasiga emas. Yana bitta rasm qo'yganman, 2009-larda, 2001-larda, 99-larda, 85-larda sindirish bandasiga emas. Sham qalaqmay. Oh my god. Mayli do'stlar aytishimiz mumkin, mayli Oybek e'tibor bermay, bular yosh bola deyishimiz mumkin. Lekin do'stim, bular yosh bola emas, ha? Nima bo'ldi? Meni chiqishlarim hech kimga yoqmayotgan. Hech kimga yoqmayapti. Bu hayotda insonlarda hech narsa yoqmaydi. Birovlarning gapini deb hech qachon to'xtama. U hozir osmonda yurgan, uchib yurgan ker, u negativlar. Ertaga oyog'ing ostidagi loy bo'ladi. Ularni deb hech qachon to'xtama. Mayli do'stlar, yaxshi zo'r so'z bo'ldi bu. Kir unda bunda jo'rasi yaxshiligida ha qilishiga nima keragi bor ekan? Men gapirolmayman qoldim bor-ku. Vashi tushunmam bu musiqaga nima bu? Va sochga e'tibor bermayapman. Nima bu? Bechara qaldiryapti bechara. Do'stlar, to'g'risini aytaman, hamma ko'rib turgansiz, hammasini men tog'asini ham taniyman. Aldagan yo'q.
doğrusu ne tamam dostum ana yüzme yüz erkekçe gelmişsiniz mi tağasını yap her bir tasının tağasını yap tanıyman bansa da şeydi doktor zubnoy mu nimadir qiladi hammasini tağası da video aldım agar aytdim anyway okay jo'natgan videosini ko'rdingiz do'stlar jiyanlaringiz qaranglar nimalar qilib yuribdi bir dadasidan dadasi shunaqalar video qilib yuribdi bir tog'asi balkim tarbiya beradi dedim tog'asi bilan gaplashdim tog'asi bansada turib ishda ekan vaqti yo'q ekan ishdan kelib menga video jo'natardi tog'asida o'rganibdi desa oh my god to'g'risi do'stlar ah gapirishga tilojiz bor-ku endi bunisini qanday do'stlar qizi tashlab ketibdi bechorani video qilib chiqibdi endi bugun sevganimdan ayrildim bechara do'stlar sevgisi mana shu bolani mana videosini hozir ko'rdingiz agar ana shuni qizi videomda ko'rayotgan bo'lsangiz iltimos bu bolani qiynamang shu bolaga shu bugunoq sms yozing men approve qildim bu bola yaxshi bola oldin ham aytganman bugun ham aytyapman bunaqa videoni o'z yig'ishtiraylik bu chet eldagilar bizani bunaqa bolalarni videosini ko'rsa nima deb o'ylaydi aytinglar chet eldagi qaranglar mayli tiktok qiladi masalan chet eldagi bolalar tiktok qiladi dahshat cho'tki millionlab like bo'ladi cho'tki zo'r chiqadi bizardiki bir kulgiga qoladigan video to'g'risini aytsam borki to'g'risini aytaman do'stlar iltimos shu narsani to'xtatingizlar to'xtatsa zo'r bo'ladi to'g'risini aytsam do'stlar faqat bunaqa videolar bachkana emas mayli tiktokda instagramda qisqa qisqa mayda chuyda video qilar bekorchiligidan faqat emas o'zbek kinolarimizga nima bo'lyapti agar xohlasalaringiz agar mana shu video bilmadim bir 4000 5000 like yig'ilsa o'zbek kinolarni isbotini qo'yib beraman har bittasini kadrma kadr ko'rsatib sizlarga reaksiya qilib ko'rsatib beraman musur короче kinolar musur qaysi kino mana shu kommentda qoldiring qaysi kino masalan oxirgi marta olingan qaysi kino masalan birinchi o'rin oldi bo'lsam dahshat bo'lib ketdi har bitta chiqayotgan hozir o'zbek kinolar musur to'g'risini aytaman sevgi haqida sevgi muhabbat o'laman kuyaman sen boysan men kambag'alman voy yuragim voy ey iltimos mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsalaringiz ana shu любой prodyusermi rejissormi ana shunga jo'natingizlar normalni kino olingizlar iltimos xohlasalaringiz do'stlar aytib o'tganimdek 4000 5000 yig'ilsa men kinolarni ko'rsatib bir yosh bolalarni borku aqlini buzadigan kinolar borku aqlini buzadi bir beriminni xotinni uradimi yaxshi ko'rgan qiz tashlab kelsa borib bo'g'ib urishib so'kib birinchi o'rinda ayollarga qo'l ko'tarish mumkin emas bu narsa hamma biladi o'zimizda yosh bolalar yosh o'zimizda o'zbek bolalar u kinoni ko'rsa qanaqa ulg'ayadi katta bo'ladi urib xotinni qizini boshqasini bir tuppoycha kiyimlar kinolar har bittasi har bitta kino tuppoy короче bir ikkitasi mayli yaxshilari bor sanoqli yaxshilari короче shunaqa gaplar agar do'stlar agar shunaqa video ham xohlamoqchi bo'lsalaringiz mana shu hafta qo'yishim mumkin shunday qilib do'stlar sizlarga video yoqmasa har doimgidek like bosib obuna bo'lishni unutmangizlar sizlar bilan kamina back vlogs bo'ldi eslatib o'taman agar green karta o'ynamoqchi bo'lsalaringiz do'stlar bemalol boshlashingiz mumkin green karta o'yini bosh green karta o'yini do'stlar boshlandi bemalol o'ynashlaringiz mumkin вообще yarki turibsan desangiz do'stlar svet turibdi oldimda o'shaning uchun krasavchik bo'lib turibman shunday qilib do'stlar xayr omon bo'ling bay